Nima qilyapsanlar, bor ketlaring. Jinnimisan, nimaga qo'yording? Onangni so'kdi-yu. Ko'rmayapsanmi, yosh bola-yu. Biz ham yosh bo'lganmiz. Bularni ko'rib yoshligim esimga tushib ketdi. O'zi boru, aka yaxshi ekanlar, yaxshi tushuntirdilar. Nimaga ham sanlarni olib kelaman, urush qilishlaringni bilmasdim-da. Yo'q, nima unaqa deysan? Bekor urishtilaringni. Bitta hayda ketdik. Bo'pti, ey bolalar. Men uyga kiray, onam ozgina mazalari yo'q edi. Charchamalar. Kuchli o'rtoq. Ehtiyot bo'lgin. Bo'pti, mana uyga keta qolay. Kun ham yaxshi o'tmadi. Ey, men yo'q. Ha, trenirovkalaring qanaqa bo'lyapti o'zingni? Ha, sallanib qolib ketdi trenirovka ham. Do'stmiz u, bir ikki kun chiqmasak chiqmamizda. Tinchlikmikan? Chiqib sayt to'yiga emasmi? Ey, yur, yur. Tinchlikmi? O'tirlaring mashinaga. Qo'y, qo'rqmang, iltimos qil. To'ylarimni ko'rishingiz kerak, va'da bergansiz, iltimos. Man yaxshiman bolam. Ona, iltimos. Aka, iltimos tezroq haydang. Ona, hammasi yaxshi bo'ladi. Men yoningizdaman. Iltimos, onam to'yingni ko'raman deb va'da bergansiz.